tinchlik, ustoz. Nima ekan o'zi? Shaxsiy masala. Bejizga o'z qo'liga topshir deyishmagan ekan. И еще. Вы в своей научной работе использовали собственную формулу. Но вы ведь в курсе, что несколько лет назад профессор Крагельский уже открыл формулу, похожую на вашу. И ее признал весь мир. Почему вы не использовали ее? Факат чойма? Я коньяген. Менге ишонмаяпсизми? Мен Ойбек Тоировдик олимни tabriklash uchun butun O'zbekiston ko'chib kelgan bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Axir texnika fanlari doktori har kuni ham tug'ilavermaydi-ku. Oydinxon, hech narsa yemayapsiz-ku. Mevalardan beraymi? Nima gap? Nima bo'lyapti? Bo'ldi. Yigitlar, qaranglar. Kechirasizlar. Doktorlik dissertatsiyasini yoqlaganimga ham 3 yilcha bo'ldi. Haligacha doktorlik ishim tasdan o'tgani yo'q. Akademik kengash senga texnika fanlari doktori unvonini berdi. Yo'q. Ha. Bugungi kunda avtomobil yo'llari instituti ahvoli qanday? Endi o'zingiz aytganingizdek, men bor yo'g'i kafedra mudiriman. Institutimizga har tomonlama o'rnak olsa arzigulik inson rahbar bo'lish kerak. Ustoz, qayerga yurish kerak bo'lsa, bizga yo'l ko'rsating. Boraylik. Endi darsliklarga boringlar. Xo'p bo'ldi. Xo'p. Uzr ustoz. Xo'p. Uzr. Kiring. Mumkinmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani marhamat. Abu juda xursand ko'rinasiz. Oybek Qodirovich, bir eriydigan bo'ldingiz. Tinchlikmi? Nazarimda niyatlaringiz amalga oshadi shekilli. Yaxshi. Mayin shamollar esyapti. Mukofot masalasida. Rahmat-ku. Lekin men qo'limga olmagunimcha ishonmaydigan bo'lib qolganman. Hey, yaqin kunlarda o'z qo'lingiz bilan ushlaysiz. Kayfiyatingiz yaxshi qilib turavering. Bizdan hujjatlaringiz so'rashdi. Mana, shay qilib turibmiz. Mayli ko'rishamiz, boradigan joylarim ko'p. Ustoz, rostdan ham mukofot olasiz-o? Mayli. Olganda suyunamiz. Bu imillashingda nomzodlik ishingni qachon yoqlaysan? Kirish qismi tayyor. Ko'rib bering. Qani? Mana. Ko'raychi. Xo'sh. Ana o'zini akademiklikka qo'yibdimi? Bu buzoqni yugurgani somonxonagacha. Akademiklik tushib qopdim unga. Bozor ko'rmagan u, epla olmaydi. Har safar shunaqa deb g'aflatda qolamiz. Bu safar hushyorroq bo'lish kerak. Men bu ishni albatta oxiriga yetkazaman. Atrofimga odam to'playman. Yiqitmaguncha qo'ymayman. Yiqitaman! Xo'sh, aniq rejang bormi? Hamma narsaga haqiqat bilan yaxshilik bilan erishsa bo'ladigan cho'pchakka ishonadi u. Qo'l qovushtirib o'tirib bo'lmaydi. Tezroq 3-4 ta xat uyushtirish kerak. Vaqtdan yutamiz. Xuddi hind kinolaridek. Eskirgan usul. Anoyar, kim edi? Ismini olami? O'g'li ham katta bo'lib qopti. O'sha bolani ishga solsak bo'lmasmikin? Saylov kuni akademiyani oldida ota bolani uchrashuvni tashkil qilarmidik? Barakalla!
Kallan ishlaydi seni. Bejizga seni sherik qilib yuribmanmi? Ha. Shuncha yugur-yugurlarni mukofoti bordir axir. Quruq qoshiq og'izni yirtar deyshada. Shunaqami? Ha-da. Agar shu ish o'xshasa, mukofotni ortig'i bilan olasan. Yaxshi. Bor. Tezroq ishga kirish. Amringiz bajariladi. Barakalla. Xush xabar kutaver. Siz ming marta, million marta rad javobini bersangiz ham o'g'lingiz Oybekniki ekanligini aniqladik. Harbiyda uni hech qanday otasi yo'qligini ham aniqladik. Siz Oybekdan o'g'lingizning haqqini olishingiz mumkin. Bu mening shaxsiy ishim. Sizlarga nima? O'g'il meniki. U bilan bog'liq barcha muammolar faqat o'zimga tegishli. Men shaxsiy ishimga birovlarni, ayniqsa begonalarni aralashishni umuman xohlamayman. Yo'lingizdan qolmang. Hayronman. Sizlarga nima kerak o'zi, a? Sizlarni dastingizdan ko'chib qutilaman shekilli. Siz juda g'alati xotin ekansiz. Og'zingizdagi oshni oldirib o'tiribsiz axir. Juda katta pul beramiz sizga. O'g'lingizni kelajagi uchun ishlatasiz. Siz o'sha ayab otasi ekanligini hech kimga aytmayotgan odamning farzandlari yog' ustida yayrab o'syapti. Yo, siz bu kishini o'g'li yo'qligiga ishonmayapsizmi? Yoki kelajakda o'g'limga otalik qiladi deb o'ylayapsizmi? Hech qachon bunday qilmaydi. Yaxshisi, siz hozir bir parcha qog'ozga meni o'g'lim Otabekni otasi Oybek Toyirov deb yozib bersangiz bas. Siz gapga tushunmaydigan chulchut odammisiz, nima balo? Hech narsa yozmayman. Chiqing uyimdan. Siz umuman ahmoq xotin ekansiz. Bu masalani sizsiz ham aniqlay olamiz. Yaxshi qoling. Oybekni axloqsiz ekanini, noqonuniy bolasi borligini isbotlovchi dalillar to'plab, ekspert komissiyasiga yuborish kerak. Bu xotin toshyong'oq ekan. Endi uni yo'lini to'sib o'tirmaymiz. O'g'li Otabekni bir joyda tutib, mashinaga o'tkazib, qonini olib tekshirtirish mumkin. Bola bilan muammo bo'lmaydi, lekin Oybekni bir balo qilib qon tahliliga olib borish juda qiyinda. O'z Oybekni ish qalay ekan. Siz shoshmay turing. Arizangizni qaytarib oling, 6 oydan keyin yana topshirasiz, deyishayotgan ekan. Arizasini qaytarib olsa yaxshi bo'lardi. Nimadir qilishimiz kerak. Hozircha boladan foydalanib turaylik bo'lmasa. Menimcha bu la'nat Oybek bilan Lolaning o'rtasida hech qanday aloqa borga o'xshamaydi. Bir ayolning makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishadi xalqimiz. Qayerdan bilasan? Balki pinxona uchrashib yurgandir. Bizga bu ayol Oybekni jon jahdi bilan himoya qilmayapti. Balkim. Lekin Oybekni qadam-qadam kuzatyapmiz. Unaqangi pinxona uchrashuv sezganim yo'q. Balki bu rostakam sevgidir. Bu Oybek deganlar rostdan ham omadli yigit ekanda. Mana meni shu paytgacha birorta ayol qattiq sevganini eslolmayman. Hatto xotinim ham meni pulim uchun yashaydi. Pulim bo'lmasa bir tinga ham olmaydi. Ha, rostda. Bu Oybekni esa
birdaniga ikkita ayol sevadi. Ba'zan odamga alam qilib ketadi. Qayoqdan nasara bilan boshingni qotirma. Otni qamchilash kerak. Bo'lmasa Oybek yana dog'da qoldiradi. Agar akademik bo'lib qolsa, unga uncha-muncha odam tishi o'tmay qoladi. Bir reja bor. Otabek. Ha. Shoshma, uygami? Ha, uyga. Mashinaga chiq, gap bor. Gaping bo'lsa shu yerda ham gapiraver. Qo'rqyapsanmi qizlarga o'xshab? Nimadan qo'rqaman? Qo'rqmasang mashinaga chiq. Maslahatli ish bor. Savobli ish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Juda. Mana Vakixon, Orolbo'y tashkilotlarining birida vakil bo'lib ishlaydilar. O'zing tushuntiring akaxon. Endi uka. Chapkatda borasan. Xabaring bo'lsa kerak. Orol dengizini suv qurib boryapti. Qurigan joylarda tuz ko'chib yuribdi. Shuni ta'sirida Orolbo'y bolalarida kamxonlik kasal avj olgan. Shunga qon to'plab yuribmiz uka. Izzat menga xalqparvar, vatanparvar bolalarni yig'ib beryapti. Xohlasang, sen ham yordam berishing mumkin. Qachon, qayerga borish kerak? Ana aytdim-u, Otabek unaqa ishlardan qaytmaydi. Barakalla, zo'r yigit ekan. Biz seni ertalab uyingni olib ketamiz. Yaxshilab to'yib ovqatlanib olgin. Menda boshqa ishlar bo'lmasa, unda uyga ketsam. Shoshma, biz uyinga borib qo'yamiz. Rahmat, uyim yaqin, o'zim yetib olaman. Ha, yigit, shoshma. Menga qara, onang gapirib o'tirma. Yakka o'g'il ekansan, onang xavotir oladi. Bilasan, onalar tushunmaydi bunaqa narsalarni. Meni onam meni har doim tushunib kelganlar. Bundan keyin ham tushunadilar. Shunday desan o'g'lim, lekin onalar har narsadan xavotirlanib turadi. Ha. Aytsang yo'q deb qolishi mumkin. Meni onam hech qachon to'g'ri ishga yo'q demaydilar. O'zim buni boshqalardan ko'ra ko'proq bilaman. Mayli, o'zing bilasan. Unda ertalab seni olib ketgani kelamiz. Kelishdik-a? Ha. Beshtacha. Yigit so'zing-a? Ha. Unda ertalab shu yerda ko'rishamiz. Yaxshi bo'l. Mayli, Otabek, yaxshi bo'l. Eh. Laborant. Ishim bor deb tura olmaganda, shu bugunoq bitirgan bo'lardik. Agar otash so'z berdimi, qiladi, men uni bilaman. Amaki, yana bola top beraymi? Og'anlarim ichida bunaqalar juda ko'p. Yaxshi, lekin shoshmay tur. Bittasi ishni qo'ylatsin. Yaxshi. Keyin boshqasini ham topamiz. Kelishdik. Oyi, nimaga tikilib o'tiribsiz? O'zim. Oyi, shunday. Men sizga bir narsa aytmoqchi edim. To'g'riroq sizdan bir narsaga ruxsat so'ramoqchiman. Faqat xo'p deysiz. Yo'q demaysiz. Hech bunaqa shart qo'ymasdan-ku, bolam. Mayli, agar yaxshi, jo'yali ish bo'lsa, xo'p deyman. Gapirchi. Bu aslida arzimagan ish. Faqat sizdan hech besoroq ish qilmaganim sababli o'zimni juda g'alati his qilyapman. Xo'p, ayt. Qani ayta qol. Odam ichini qizitmagan bolam. Ertaga Orolbo'yidagi kamqon bolalarga qon berish uchun boraman. Qayerdan chiqdi bu gap? Maktabingda aytishdimi? Maktabimizda emas, mashg'ulotdagi bolalar bilan. Xo'sh. Bir og'aynim iltimos qilgandi. Sportga qatnashadigan barcha bolalardan qon olishatgan ekan. Otabek. Kim aytdi? O'sha og'ayning kim? O'sha og'ayningning uy telefon raqamini bilasanmi? Mayli, agar telefon raqamini bilmasang, uy manzilini bilarsan-a? Menga ayt. Oldin men gaplashib ko'rishim kerak. Eshityapsanmi? Oyi, buncha xotira olaverasiz?
Men sizga yosh bolamanmi? Kinolarda ko'rganman. Qanchadan qancha odamlar qon berishadi. Hech bola bo'lib qolishmaydi. O'zingizga aytmasam bo'larkan. Ertaga og'aning oldida kelgan kishiga yo'q, bormaydi deb meni sharmanda qilmasangiz edi. Tushunmadim. Yana qanaqa kishi? O'rtog'ingning oldida yana kimdir bormidi, bolam? A? U senga nima dedi? Qani menga hammasini bir boshdan aytchi. Tinchlikmi, oyi? Nega buncha qo'rqaverasiz? Hammaga o'xshagan odam. Xo'sh. U yerda bitta mendan emas, barcha bolalardan qon olishayotgan ekan. Yoningda o'sha bolalar ham bormidi axir? Yo'q. Bitta-bitta aytishayotgan ekan. Men yo'lda duch kelib qolibman. Otabek. Ertaga sen odamni oldiga chiqmaysan. O'zim chiqaman. Oyi, men yosh bola emasman-ku. O'zi Izzat og'aynim ustimdan kulgani kulgan. Qiz bola deb masxara qiladi. Siz tushunmaysiz. Otabek, bolam, bu yerda boshqa gap bor. O'zim chiqaman o'sha odamni oldiga, tushundingmi? Tushundingmi? Oyi, endi men yosh bola emasman-ku. Siz doim nimalardandir xavotir olib yashaysiz. Men buni bilaman. Ayting menga. Meni birovdan o'g'irlab olganmisiz? Yoki birovni farzandimanmi? Bu nima deganing, bola? Ma deganing axir? O'zimni bolamsan. O'z jonimdan bunyod bo'lgan bolamsan. Hamma onalar ham bolalaridan xavotir oladi. Hamma onalar ham menga o'xshagan bo'ladi, bola. Sen-chi? Hech narsani o'ylamagin, xo'p? Faqat o'qishingni o'qigin. Nima muammoing bo'lsa, hammasini o'zim hal qilaman. Faqat men ruxsat bergan odamim bilan ko'rishasan, borma degan joyimga bormaysan, aytganimdan chiqmaysan, tushundingmi? Tushundim. Agar senda qandaydir savollar bo'lsa, daftarga yozib olgin. Keyinchalik o'zim hamma savollaringga javob beraman, tushundingmi? Ana endi tushungan bo'lsang, darsingni tayyorlagin, xo'p? Boshqa narsa bilan ishing bo'lmasin. Tushundingmi? Menga qara, bu savobli ish. Bu ishing bilan qancha bolalarni umrini uzaytirgan bo'lasan. Tushundingmi? Bu yana sizmi? Qoyil. O'zim ham shunday bo'lsa kerak edi bo'ylagan. Qanday odamsiz o'zi, a? Odammisiz o'zi? Bolamni tinch qo'ying demapmidim sizga? Gapiring. Lola xola nimalar deyapsiz? Axir bu savob ish-ku. Izzat o'g'lim, bu odam g'irt lutti bos-ku. Bu odam seni ham, otabekni ham aldab yuribdi. Umuman niyati boshqa bu odamni, maqsadi boshqa. Pul bandalari bular. Pul uchun odamni tuyg'ularini ustidan kulishdan, top tashdan ham toyishmaydi. Ayting, o'zingiz o'z og'zingiz bilan ayting. Nega lo'lilik qilasan? Nega lo'lilik qilasan? Hozir boshingga shundoq tumonat odam to'planadi. Xotin kishisan. Erkaklarning ishiga aralashma, tushundingmi? Menga qara. Osmonga chiqsang oyog'ingdan, yerga kirsang quloqingdan tortaman, tushundingmi? Meni bilmas ekansan. Baribir niyatimga yetaman, tushunarlimi? Mana shu yigit yordamida o'zimni niyatlarimni amalga oshiraman. Men bunga yo'l qo'ymayman. Ko'ramiz. Lola xola, men hech narsani tushunmayapman. Qanaqa reja, qanaqa niyat? Yur. Komissiya raisi nomiga texnika fanlari doktor Oybek Toirovdan ariza tushgan. U akademiklikka qo'yilgan hujjatlarni muxbir a'zolik uchun e'lon qilingan tanlovga olishni iltimos qildi. Очень хорошо, я думаю, мы с чистой совестью можем принять кандидатуру Айбека Таирова. На самом деле, он и места академика достоин, но, к сожалению, сейчас осталось место только члена-корреспондента академии. Да. Gaplaringiz to'g'ri-yu. Bu olim o'zbek va rus tillarida chop etilgan darsliklarni, lug'atlarni muallifi axir. Ha. Lekin shu shaxsiyati sal. Prestitsiya,
Что с его личностью? Илтимос, очевроб гапиринг. Шу, эшитишимизча, ноқонуний хотини, боласи бормишми? Ҳа, афсус. Қайердан оласиз бунақа гапларни? Ахир унинг рафиқаси олима, фан номзоди бўлса. Кечирасиз, домла. Шунақа дейсиз-у, лекин шунақа мишмишлар юрибди-да. Agar juda kerak bo'lsa, isbotlab ham beramiz. To'g'ri. Nima, ilm olami bedarvozami? Unga olimman deb har qanday axloqi buzuq odam kirib kelaveradimi? Bu gaplarning egasi bormi o'zi? Nuqul noma'lum shaxs nomidan gapirasiz. Axir domla, bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq naql ur degan gaplar bor, to'g'rimi? Ha, barakalla. Akademiyaning muxbiri a'zosi degan gap hazilakam gap emas. Shuning uchun har qanday ma'lumotni tekshirib ko'rish kerak, domla. Albatta tekshirib ko'rish kerak, domla. Albatta. Bo'ldi. Bugungi yig'ilishimiz tugadi. Hammangizga rahmat. Bir narsa desang bo'lardi. Sharmanda bo'ldik. Jim o'tir, hozir gap bor. Xudo xohlasa ko'rmagandek bo'lib ketasiz, opa. Rahmat. Lola opa, o'g'limdan boshqa hech kimni qo'ymagin deb tayinlagandingiz. Bir ayol kelibdi, ismi Oydin ekan. Kirsinmi? Keling. Sekin. Kirsin. Hozir chaqiraman. To'xta. Ha? Juda xunuk bo'lib ketmaganman. Opa, nimaga unaqa deysiz? Juda chiroylisiz. Chaqiraymi? To'xtang. Shunday bo'lsa ham. Mana tortmadi. Pardoz buyumlarim bor. Xo'p, shularni oling. Hozir. Juda chiroylisiz. Istaralisiz. O'sha ayol. Mendan chiroylimi? Qaysi ayol opa? O'sha. Kelgan ayolda. Ikkovingiz ham bir-biringizdan chiroylisizlar opa. Rahmat. Chaqiraymi? Hozir chaqiraman. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Bezovta bo'lmang, qo'zg'almang. Tuzukmisiz? Yaxshi. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar. Kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar,
onamga nima qildi? 4 kundan beri qarz so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga. Kimdir oyoq emas. Til bilan yurar. Kim bu taday bo'zlaydi? Kimlardir kular. Ona yer shularga hayratlab turar. Ona yer shularga hayratlab turar. Buni umr derlar. Kunduzni